Assalomu alaykum, Mohir qo'llar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda mana shunday holatda to'qiladigan bir matchalkani qanday to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Oldindan men to'qib oldim. Sizlarga qanday to'qilishligini ko'rsataman. Mana ikki xil to'qib olganman. Mana bunisi kattaroq. 24 ta petleden to'qilgan, bunisi 20 tadan, bunisi kichiroq. Bugun mana bu kattarog'idan to'qib ko'ramiz. Uning uchun 2 xil ip oldim, 2 xil sintetika ip. Juda ham chiroyli bir machalka chiqadi. Uning uchun mana bu qizil ipim ingichka ekan sintetika, buni 2 qavat qilib to'qiyman. Mana bu sariq sintetika esa yuqoriroq. Mana shu ikki xil ipdan to'qiyman. Kuruchugim 2-chi razmer. Kuruchukka ipimni mustahkamlab olaman. Hamda 25 ta zanjir olamiz. O'zi 24 ta bo'lish kerak. Qaytarilishligi uchun yana bitta qo'shib 25 ta havodan zanjir olamiz. 24 ta zanjir olsalaring o'zgina kichiroq chiqadi. 25 ta zanjirni olvalinglar. Mana 25 ta zanjirni olvaldim. Endi qaytib olamiz. O'zi machalka to'qiydigan sintetika iplar ham bor, qattiqroq shundan ham to'qisalaring bo'ladi. Mana bu birinchisini tashlab, ikkinchisiga ko'paytirib olamiz. Ya'ni bir joyga 2 ta nakis ustunchani to'qib olamiz. Bu tomonidan ko'paytirib ketamiz. Bir tomonidan ko'paytiramiz, bir tomonidan qisqartiramiz. Mana bir joyga 2 ta to'qib ko'paytirib oldim. Endi qolgan zanjirlarimizga har bittasiga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib boramiz. Keyingi zanjirimizga ham nakitsiz ustuncha. Keyingi zanjirimizga ham nakitsiz ustuncha. Oxirida 2 ta zanjir qolgungacha nakitsiz ustunchani to'qib boramiz. Mana oxiriga keldik. Oxirida 2 ta zanjir qoldi. Mana bitta, 2 ta, mana tugunchadan keyin bitta, 2 ta qoldi. Mana shu 2 tadan bitta chiqarib olamiz. Bitta tortib olaman. Keyingi zanjirdan ham bitta tortib olaman. Kuruchukda 3 ta bo'ldi. Uchalasidan baravar o'tkazib olamiz. Havodan bitta zanjir olamiz. To'qimamizni orqa tomonga o'girib olamiz. Endi orqa tomonidan mana bu to'qigan bug'doyimizni zanjirimizni orqa tomondagi devorga to'qiymiz. Tortib olamiz bitta ipimizni, bu tomondan ham qisqartirib olamiz. Keyingi zanjirimizdan ham tortib olamiz, uchalasini baravar bitta qilib qisqartirib olamiz. Bu tomonidan ham bitta qisqardi, mana ketyap turgan tomonimizdan ham bitta qisqardi. Oxiriga borganda o'sha qisqargan bittaga bitta qo'shib olamiz. Qolgan har bitta zanjirimizga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib boramiz. Oxirigacha to'qib olinglar. Mana to'qib kelib oldik. Oxirida mana. Mana shu joyda ko'pincha petlarni yo'qotib qo'yamiz, shunga ahamiyat berasizlar. Sanab kelamiz. Sanab kelganda oxirgi petlamiz 23-chisi bo'lish kerak. Mana bu kundalangiga turgan ipdan keyin yana bitta zanjir bor mana bunday qaraganlaringda. Mana bitta zanjir bor. Mana shu zanjirni xayolimizda ko'rganingizda yo'q o'xshaydi. Aslida mana bu ko'ndalangiga qarab turib qarasangiz, mana bu orqa tomonida bitta zanjir bor. Mana shu yo'qolib qolmaslik kerak. Har qatorni sanab borasizlar. Mana 23 ta bo'ldi. Yana bu tomondagi qisqargan hisobiga bitta ko'paytirib olsak, 24 ta bo'ladi. Har bir qatorlaringda 24 ta nakitsiz ustuncha chiqish kerak. Endi sariq ipimni ulab olaman. Sarg'ipimni oldim.
o'tkizib olamiz. To'qimamizni orqa tomoniga o'giramiz. Birinchi sariq turgan zanjirga emas, keyingi zanjirga yana bitta qo'shib ko'paytirib olamiz. Bitta nakitsiz ustuncha mana shu joyiga yana bitta nakitsiz ustuncha. Keyingi zanjirni orqa tomonidagi devoriga bitta nakitsiz ustuncha. Keyingi zanjirni ham orqa tomoniga nakitsiz ustuncha. Keyingisiga ham mana shu holatda sana boramiz. 2 ta qolgungacha. 23 ta bo'lish kerak 2 ta qolgungacha. Mana mana bu belbog bor. Kundalang turgan belbog'dan sanaladi. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta bo'ldi. Sanab kelaslar mana shu joygacha. Mana bitta ham belbog bor. Belbog'dan keyin 1 ta, 2 ta qolgungacha mana bu joygacha. To'qib kelamiz 23 ta bo'lish kerak. Mana bu 2 tani bitta qilganimizda 24 ta bo'ladi. Mana kevaldi 23 ta bo'ldi. Mana bu kundalangga turgan ipdan keyingi zanjir, mana bu ikkinchi zanjir qoldi. Bundan tortib olamiz. O'tkazib, unisidan ham tortib, uchalasini baravar bitta to'qib olamiz. Mana bitta qisqardi. Havodan zanjir olib, to'qimamizni aylantirib, birinchisiga emas, ikkinchisidan tortib olamiz. Uchinchisini orqa devoridan tortib olamiz, buni ham qisqartirib olamiz. Endi oxirigacha orqa tomondagi zanjirga nakitsiz ustunchalar bilan to'qib boramiz. Sanaganimizda oxirgisi ko'ndalang turgan ipda oldigacha to'qib borganimizda 23 ta nakitsiz ustuncha bo'lish kerak. Mana bu joyda ham mana sariq ko'ndalang turibdi. Mana shundan keyin sanaymiz bug'daydi. 1 2 3 4 5. Mana shu holatda to'qib olinglar. Mana oxiriga. Oxiriga kelmadim. 20 Hazır sanaymiz. Mana belbog'dan keyin sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 bitta bo'pti. Mana bu keyingi bug'dayga to'qsak 22 ta bo'ladi. Mana bu qizil belbog'ning tagida ham bitta mana bu zanjirimiz bor. Mana shu zanjirga to'qsak 23 ta bo'ladi. Yana bitta ko'paytiramiz. Bu qatorda ham 24 ta bo'ldi. Har qatorda 24 ta petli zanjir bo'lishi kerak. Nakitsiz ustuncha. Havodan qizilimizni ulab havodan zanjir oldim. Orqa tomonidagi zanjirga ko'paytirib olamiz. Bitta nakitlik, nakitsiz ustuncha. Yana mana shu joyiga yana bitta nakitsiz ustuncha to'qib ko'paytirib olamiz. Endi qolgan zanjirlarimizga har bittasini orqa tomoniga bittadan nakitlik, nakitsiz ustunchani to'qib boramiz. Oxirida 2 ta qolgungacha. Mana 2 ta qolgungacha to'qib keldim. Qisqartiradigan tomonda osonroq petlar yo'qolmaydi. Chunki mana kundalangga to'qigan turgan ip turibdi. Undan keyin bitta, ikkita turibdi. Bitta yo'qolmaydi. Ko'paytirgan tomonida bitta petlar yo'qolib qolishi mumkin. Shunga ahamiyat berasizlar. Mana 24 ta bo'ldi. Havodan zanjir olib orqa tomonga o'girib, birinchisiga emas, ikkinchisiga ipimizni tortib olamiz. Uchinchisidan ham ipimizni tortib olib, bu tomondan ham qisqartirib olamiz. Bitta bo'ldi. Ikkita bo'ldi. Har bitta zanjirimizga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib sanab boramiz. 3 ta bo'ldi.
to'rtta bo'ldi va hokazo oxirigacha mana bu sariq belbog'imiz ostigacha to'qib kelamiz. 23 ta bo'ladi. Bitta ko'paytiramiz 24 ta bo'ladi. Mana 22 ta bo'ldi. Mana bu sariq gundalak turgan ipimizni mana shunday qaraganda ko'rinmaydi, mana bunday qaraganda mana shu yonida bitta zanjir bor. Agarda bir xil rangda to'qisalaring ham mana shu yerda qizil rang gundalang turgan bo'ladi. Shunga ahamiyat berasizlar. Mana bu joyda bitta zanjir bor. Mana shu zanjir ko'pincha yo'qolib qoladi. Mana shu yerga 23-sini to'qiymiz. Yana bitta mana shu joyga to'qib olamiz. Mana 24-sisi. Sariq ipimizni ulab olamiz. Ullagandan keyin orqaga o'girib olamiz. Birinchisiga emas, ikkinchisiga ko'paytirib olamiz. Bitta nakitsiz ustuncha. Mana shu joyga ikkinchi nakitsiz ustuncha ko'paytirib oldik. Endi oxirida ikkita qolgungacha har bitta zanjirimizni orqa tomonidagi devoriga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib boramiz. Mana bu joyda ko'ndalang turgan ipimizni mana shunday qilsak, mana bu tagida yana bitta mana zanjir bor. Ko'pincha mana shu zanjir mana shunday bo'lib yo'qolib qoladi. Aslida ochganimizda tagida bitta zanjir bo'ladi. Oxirigacha to'qib olinglar. Mana qisqartiradigan tomonga kelib oldik. Mana ko'ndalang turgan ip, bitta ikkita zanjir qoldi. Mana shu ikkalasidan bitta to'qib chiqarib olamiz. Uchta ipni birlashtirib, havodan zanjir olamiz. To'qimamizni aylantirib, birinchisiga emas, ikkinchisidan tortib olamiz ipimizni. Keyingisidan ham tortib olamiz ipimizni, uchalasidan qisqartirib olamiz bitta qilib. Yana ko'paytiradigan tomonga qarab to'qib boramiz. Mana qisqarib boryapti. Mana ko'paytiradigan tomonga ham kelib oldik. Mana biz zanjirga to'qib oldik. Mana shu joyda mana ikkita zanjir bor. Bunisiga ham to'qib olamiz. Mana bu qizil gundalang ipimizni. Mana oldida ham bitta zanjir bor. Mana shu joyga ham to'qib olamiz. Mana shu joyga ko'paytirib olamiz. Bu tomonimiz ko'payib ketyapti, bu tomonimiz qisqarib ketyapti. Mana shu holatda to'qib olasizlar, ya'ni qizildan 8 ta, sariqdan 8 qator to'qib olinglar. Mana endi mana to'qib olganman. Buni xohlagan tomonlaringda qaysi tomonlarini ichkari qilmoqchi bo'lsalaring, o'ng qilmoqchi bo'lsalaring, o'sha tomonini ichkariga qo'yishlaring mumkin. Mana bu tomoni yoqyapti ichkari bo'lishligi uchun. Mana kengaygan tomonini taxlab olamiz. Mana bu tomonini ham olib kelib taxlab olib, mana shu joyda bir-biriga ulab olamiz. Buni burchagi bilan mana buni burchagiga ulab olamiz endi o'rtasini. Yana bir marta ko'rsataman. Burchakka olib kelib olamiz. Bunisini qayirib olib kelamiz. Mana shu joyda ulab olamiz endi. Mana shunday qo'yib tikib olamiz. To'qib olsak ham bo'ladi, tikib olsak ham bo'ladi. Har bitta zanjirimizdan o'tkazib mana bu joygacha tikib olinglar. Mana bu joydan tikib kelib oldim. Endi ipimni mana shu joyga mustahkamlab olaman.
Endi mana bu ichkari o'ng tomonidan mana shu ignadagi ipimizni har bir rangimizda mana qizil rangimizdan o'tkazib olaman. Sariq rangimizdan o'tkazib olaman. Eng tepa qismidan. Mana bu qizilni tepasidan o'tkazib olaman. Mana bu sariqni tepasidan o'tkazib olaman. Mana bu qizilni tepasidan o'tkazib olamiz. Mana shu holatda ichkari tomondan aylantirib kelaman. Mana aylantirib kelaldik. Endi buni tortib yaxshilab mustahkamlab olamiz. Mana bu iplarni uchi bilan tugib olamiz. Yana bitta tugamiz. Endi o'nglab olamiz. Mana shunday holatdagi bir chiroyli ko'rinish bo'ldi. Endi bu tomonini ham mana shu holatda tikamiz. Mana bu qizildan olamiz. Sariqni tepasidan olamiz. Qizildan olamiz. Sariqdan olamiz. Mana shu holatda aylantirib tikib olamiz buni. Mana to'qib kevaldik. Endi mana bu uchi bilan buni tortib baylab olamiz. Yaxshilab tortib olamiz. Mana bu ignamiz bilan mustahkamlab olamiz. Mana shu ko'rinishda bo'ldi. Mana bu tomon. Endi o'rtasini birlashtirib qo'yamiz. Buni ham mustahkamlab olamiz. Mana shu joydan o'tkazib ichkariga ignamizni o'tkazib xohlagan joyimizdan chiqarib mana shu joydan qirqib qo'yamiz endi ipimizni. Mana bu ichkarida qoldi. Mana shunday bir chiroyli machalga bo'ldi. Ko'rinish. Yoqqan bo'lsa sizlar ham to'qib ko'ringlar. Like bosinglar. Kelgusi videolargacha xayr, omonda bo'linglar. Mana shunday machalkalarni tayyorlab, oshxonalaringizga qo'yib qo'yinglar. Qo'l mehnati xursand bo'lib, bahramand bo'linglar. Kelgusi videolargacha xayr.